Kulma. Ushbu iPadlarni biz do'kondan sizlarga xudo xolisa variantga chiqarib beramiz. Faqat sel qo'ramiz $349 dan topa olmaysizlar. PUBG'da 120 FPS ochadi, korobkalari bor. Narxi $450. Biz PUBG'da 60 FPS ochadi. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, sizlar bilan Ulug'bek. Har doimgidek. Ko'rsanglar bo'ladi assortimentimizni. Jim o'tiring. Mana bizning assortiment. Keyin ko'rsat, ma'malar. Ko'rib turganingizdek bomba assortiment qilganmiz. Igrovoy telefon kerak deganlarga igrovoylar olib qo'yganmiz mana Mi 13 ta, Mi 14 ta, Red Magic'lar mana bunaqalarni menimcha ko'p do'konda ko'rmaysizlar sizlar. Men gapimga javob beraman. Hamda Huawei'lar ham bor, katta kelgan, seriozniy. Kamerasi yaxshi, o'zi ishonchli telefon bo'lsin deganlik. Assortimentni zo'r qilib qo'yganmiz. PUBG'lar uchun iPadlarimiz ham bor. $150 dan $850 gacha iPadlarimiz ham bor. Variantga hammasini qilib beramiz. Qani bo'lmasam ketdi. Birinchi bo'lib ko'rsatmoqchi bo'lgan telefonim iPhone 8imiz. Xudo xolisa bu menimcha video otganimiz уже egasi kartamizga pul tashlayapti. Kartani so'ragan edim. Mana 64 talik 73 yonkisli iPhone 8imiz bor. Holati zo'r. $85 Telegram kanalimizga qo'ygan edik. Pastda Telegram ikkita kanalimiz bor. O'tib obuna bo'lib qo'yinglar, akalar. Bizlarni yo'qotmaslik uchun, narxlarni bilib borish uchun. YouTube'dagi video 3 haftada bir marta chiqadi, lekin narxlarni har kuni qo'yib boramiz. O'shaning uchun pastda kommentariyada va описаниесida link qoldiraman, o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. $80 iPhone 8imiz. Xudo xolisa holati zo'r. Alishmagan 64-73 yonkis. Keyin iPhone XR'imiz bor. 128-74. Orqa krishkasi alishgan. Holatini ko'rsanglar bo'ladi. Ushbu apparatimizni $159 sotyapti, ya'ni $160. 128 talik XR'imiz. Buni ham kanalda qo'yganmiz. Keyingi modelimiz iPhone 11, mana bunaqa mint rangi bor. 64-71. Ushbu telefonimizni $200 sotyapti, skitkada $190 beraveramiz. Boyiga yetganimda narxlarni bilib borish uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Telegram kanalimizga. Mana 13 Pro Max bu zaklad tashaldi. Keyingi telefonlarimizni qaranglar, akalar, xudo xolisa 8 pluslarimiz ham bor. Mana bunaqa idealniy holatda ko'rsanglar bo'ladi. Bunaqa holatdagilarni topa olmaysizlar, chaqa chuqasi yo'q. Idealniy holatda turibdi. Ikkinchi 8 plusimiz ham bor. Ekranlari radnoy. Bularni ham xudo xolisa Telegram kanalimizga sotuvga qo'yamiz. Emailkasi o'tmagan, Amerikadan kelgan edi. Emailkasini hal qo'yganimizdan keyin kanalga qo'yib yuboramiz. Keyin akalar, bizning Instagramimiz ham bor. Instagramga obuna bo'lib qo'ysanglar, hamda iPhone 5s da PUBG o'ynaganimizni ko'rasizlar. Qaranglar, sizlarga ko'rsataman hozir. Mana qaranglar. iPhone 5s chiqqaniga 10 yil bo'lgan telefon. Mana nima deyapti? Nima deyapti aytinglar? Qaysi Android PUBG ga kiradi? Kommentariyaga yozib ketinglar, bilsanglar. Keyin okalar iPhone 13larimiz ham bor bizda mana. Ko'rsat yaqinroq kelib. 13larimiz bor. Har xil 13imiz bor. $330 dan boshlab $410 gacha ham 13larimiz bor. Holatiga qarab, mana bunaqa bir sikllilari ham bor, kompyuterda tekshirilgan, holati idealniy. Bir sikl 128 100 yonkisli 13imiz ham bor. Buni narxini $400 qilib beramiz. Даже kelishtirib beramiz. Kelsanglar narxini tushib berib. Mana 13imiz bor, 256 talik 84 yonkis, alishmagan, hech qayerda ochilmagan. Mana bu yerda videoda ko'rinmaydi. Даже o'zingiz kelsanglar ham ko'rinmaydi. Kichkina singan joyi bor. O'shanga narxini $329 qilib beramiz. Kelib boshlang'ich to'lov asosida variantga olib ketsanglar ham bo'ladi. Xudo xolisa. Mana 13imiz bor, $410 bo'lyapti. 256 85 yonkis. O'rtacha 13larimizning narxi yaxshilari $370 dan boshlanyapti. Qora, yashil, qizil, ko'klari bor. Pushtilari ham bor. Mana telefonimda ahamiyat bermaymiz, bu yoqqa qo'yib qo'yamiz. Reklama. Okalar, xudo xolisa. Keyingi telefonimiz iPhone 12lar ko'rsatmay qolib ketibman 12larni. Mana telefonimizdan ham korobkali 128 75 yonkis 13imizni ham $330 qilib beramiz. Ulgurib qolinglar. Okalar $450 dan ham biz 14 Pro Max sotdik. O'sha kanalimizga obuna bo'lib qo'ysanglar bilib olasizlar. Narxlarni, skitka narxlarini. Ikkita 12imiz bor. 64 talik 90, holati idealniysi bor. Buni $270 qilib beramiz. 128 talik 72 yonkisligi bor. Buni $250 qilib beramiz. Variantga ham chiqadi. Bu 12larimiz korobkaligi ham bor. Korobkali 128 78 juda ham idealniy holatda turibdi. Ayab tutilgan ekan. Narxini $280 qilib beramiz ushbu 12imizdan. 12 Pro Max'larimiz bor. 128 87 94 96 $440 dan beramiz bularni. Urilib qaranglar. Korobkalari ham bor, bunaqa holatlari ham idealniy ko'rsataman mana sizlarga. Holatlari ham idealniy. Chaqa-chuqalari yo'q, ekranlari qirilmagan. Idealniy holatda turibdi, okalar. Variantga beramiz, aytganimdek.
Keyin 11 Pro kelgan edi. Bugun mana shu video olinayotgan kuni kelgan. Mana 11 Pro'imizni 256 talik 76 yomkis korobka dokumenti bor. Holati juda ham zo'r ekan. Men o'zim hayron qoldim. Yonini ko'rsanglar bo'ladi mana. Ko'pchilikda chexol izi qoladi. Bunda qolmagan, yaltirab turibdi. Chaqa chuqasi ham yo'q ekan umuman. Buni narxini $239 qilib beryapmiz. Adashib ketdim, mayli. Video degilar uchun 239, atak kanalda 249 qo'yganmiz. Video degilar uchun 239. Keyin mana igrovoy menga kerak, o'yinga kerak deydiganlar uchun Mi 13 tayimiz bor. $235 bo'lyapti. 120 FPS ochadi. 256 talik Mi 13 ta. 120 FPS bemalol. Keyingi telefonimiz Mi 14T Pro. 12 ga 256 ideal holatda. O'zim ham ishlatib ko'rdim ushbu telefonni. Cho'tki ishlaydi. Yonlari alyuminiy, natural titan rangiga o'xshaydi. iPhone 15 Pro Max narxi $380 bo'lyapti. Mi 14 bor. O'sha boya aytgandek, seryozni yo'qolgan takoy. Menga o'yinga emas, takoy Android bo'lsin deydiganlarga Mi 14 bor. 12 ga 512 talik. Korobkalari hamma narsasi bor. Bunga ham отпечаткаlarni qo'yib tekshirganman o'zim. $380 qilib beramiz ushbu telefonimizni. Huawei P60 Pro bor. Ko'pchilik Google'da muammosi bor edi, lekin unaqa emas. O'zim buni 4 haftacha ishlatdim ushbu telefonni. Google'dan umuman muammo bo'lmadi. Play Marketdan любой narsani yozdim. YouTube ham, Google ham umuman muammo bo'lmadi. Mazza qilib ishlatdim o'zim. Kamerasi zo'r, rasmga olishi zo'r, ekranlari ayniqsa menga yoqdi. Ekrani juda ham zo'r ekan. 12 ga 512 talik full komplekt zaryadchi chexollarigacha bor. Narxini $370 qilib beramiz. Olingan narxida berib olamiz. Ulgurib qolinglar. Keyin igrovoy kerak deydiganlarga bitta igrovoy sotdik. Nubia Red Magic 6S Pro ni sotdik. 256 talikni $169 ga sotdik. Bunaqa narxga hech qayerda topa olmaysizlar. Bizda mana Nubia Red Magic 7S Pro degani bor. Korobka dokumentli 18 GB azu, 18 okalar, 12 emas, 16 emas, 14 emas. 18 GB azu 256 talik. 512 talik. $375 qilib beramiz. Xudo xohlasa sizlarga qilib beramiz ushbu narxda. Kullerlari ham bor, mana ko'rsanglar bo'ladi. Kuller ishlab turibdi. Ko'rasizlar, mana hamma joyda reshotkalari bor. Full komplekt, bu ham korobka, zaryadchi, chexol hamma narsasigacha bor. Nubia Red Magic 9 Pro degani ham bor. Mana buni qaranglar, to'rtburchakligini. Triggerlari, anaqa kulleri havo chiqagan joyi, havo tortagan joyi, kullerini o'zi mana tushib ketdi. Ko'pchilik buni spishka deb o'ylaydi, spishka emas ekan. O'zim ham spishka deb o'ylagan edim. 12 ga 256 talik ekranni ko'rsanglar bo'ladi. Kamera почти ko'rinmaydi. Kamera tak mana bu yerda. Igrovoy rejimi bor. Mana bu переключательni bundoq qilsanglar, ketdan igrovoy rejimga kirdi. PUBG ni maza o'ynaysanglar bo'ladi. 120 ochadi. Orqa kamerasi ham qishib turmaydi. Anaqa qo'yib qo'ysanglar mana qimirlamaydi. Triggerlari ham bor. Buni narxini $400 qilib beramiz. Xudo xolisa emailkasidan o'tkazib olishimiz bilan sразу Telegram kanaliga qo'yamiz. Keyin ko'rsatilgan telefonlarim iPhone 11 Pro Max'li. iPhone 11 Pro Max'li. 64 talik 73, orqasi kichkina singani bor. Yo, olmaymiz. Buni narxini $220 qilib beramiz. 64 talik 77 yomkis kichkina singani bor. Bunda ham shunaqa mana. $230 qilib beramiz. 11 Pro Max xudo xolisa. 11 Pro Max chiqish qiyin bo'lyapti. Idealnisi bor, korobka dokumentli. Mana 11 Max'imizning ham korobkasi bor. Korobka dokumentli idealni qora 11 Pro Max'imiz bor. 71 yomkis 256 ochilmagan qiz bola 11 Max'imiz. Narxini $299 qilib beramiz. Variantga ham chiqazib beramiz. Variantga olish uchun do'konimizga kelishinglar shart. Shartnoma tuziladi, imzo qo'yasizlar, olib ketaverasizlar bemalol. Gold XS Max'imiz ham bor. Umuman ochilmagan korobkali 64 71 yomkis. Hamma yoq radni o'ziniki. Ko'rsanglar bo'ladi. Mana istoriya обслуживания ko'ramiz. Ko'rganinglarda akkumulyator servisni обслуживание deyapti. Bu degani yomkis tushgan deyapti. 71. Narxini $175 qilib beramiz. Ulgurib qolinglar, akalar sale'da qo'yib olamiz. $190 qo'ygan edik. Keyin 13 Pro'larimiz bor. Mana bunaqa orqasi singani bor, hech qayerda alishmagan 128 76 $355 qilib beramiz. Bunaqa narxdan aytayotganimni topa olmaysizlar. $355. 14 Pro'imiz bor, aytgancha 128 80 yomkis hech qayerda alishmagan. Hamma yoq radni o'ziniki. Ashibkalari ham yo'q, akalar biz aytib sotamiz. Zaregion Dual SIM
Narxini $499 qilib beryapmiz. YouTube'dan kelsanglar 490 ga berib yuboramiz. Любой joydan qidirsanglar bo'ladi. Bunaqa narxga 14 Pro chiqadi yo'q. Alishmagani yo'q. Holati qirilgan joylari bor, o'shaning uchun narxi arzon. 13 Pro yana 128 imiz bor, korobkali. Mana 13 Pro Max'imiz bor, 13 imiz bor, Pro 128 $399 qilib beramiz. Korobka dokumentlari ham bor. 14 Max'larimiz 590 dan boshlanadi, xudo xolisa. Mana bor 256-79 korobkali, hech qayerda alishmagan, holati ham zo'r. $590 qilib beramiz. Telegramimizga 599 qo'yganmiz. Keyin mana boyiga yetgan 14 Pro Max'im 450 ga sotib oldik. Vodiyli akamizga klik qilib berdilar. Ertaga chiqazib olishimiz kerak. Aka ko'rib turgan bo'lsalar, videoga like bosib qo'ying. 256 talik 80 yomkis korobkalari bor. Narxi $450. Bitta mana bu yerda pikseli borligi. Menimcha videoda ko'rinmaydi, akalar. Kichkina nuqtadagi pikseli bor. O'shaning uchun narxini $450 qilib berdik. 13 Pro Max'larimiz ham bor, akalar. Bularni olishga menimcha qiynalaman, chunki telefoni ko'p. 13 Pro Max'lar 530 dan 580 gacha bo'lyapti. Xudo xolisa kelishtirib qilib beramiz, akalar. 580 likdan narxini tushirib beramiz. Eski narxda qolib ketgan. Bizlar ham to'g'ri tushuninglar. Qimmat sotib kayf qilmaymiz biz ham. Keyingi modellarimiz 15 Pro Max'lar, bugun olib qo'ygan 15 Pro Max'imiz bor. 87 yomkisi 256 talik, hech qayerda alishmagan. O'zim shaxsan tekshirib oldim, hamma yo'qni. Mana teshigini ochib, fulab ko'rib, narxini $770 qilib beramiz. Hamma yoqda 798 sotilyapti, biz sizlarga 770. Mana shundan ham kelishtirib beramiz. 15 Pro'imiz bor. 128-89 korobkali idealni 740 qilib beramiz. Ikkita 16 Pro'imiz bor. Qora 256-96 ideali bor. Hech narsa qilinmagan, alishmagan, chaqa-chuqa ham yo'q. Qora rangidan so'raganligi qirilmagan. Buni narxini $870 qilib beramiz. Desert rangi bor. Mana 128-100. Buni $910 qilib beramiz sizlarga, akalar. Sizlarga telefonlar narxini tanishtirib chiqdim. Keyin mana bu yerda 12 Pro'imiz ham bor. Korobkali 12 Pro. Yomkislarini hozir sizlar bilan birga ko'ramiz. Mana yomkislari 77 ekan mana. 77, 128 bo'lishi kerak edi, adashmasam. 128 da. Alishgan joyi yo'q. $280 qilib beraman. Korobkali 12 Pro ni $280 ga olib ketasizlar bizdan. Korobkalari ham bor, shu yerda qattadir edi, mana. Korobka dokumenti ham bor. 60 kun garantiyasi ham bor, aka, do'konda. Okalar, endi ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalarim bu iPadlar, hamma kutgan iPad. iPad 9imiz bor, 64 talik, 84 yomkis, PUBG da 60 FPS ochadi. Ko'rsanglar bo'ladi. Idealni. Narxini $159 qilib beryapmiz. Keyin iPad Pro 64 talik 2018 bor. Holati salvani ko'rganinglar. Ko'p PUBG o'ynagandan chexolda rangi sal o'chgan. Narxi $359 bo'lyapti. Bu iPadimizda SIM karta ham o'qiydi, korobka dokumenti ham bor. SIM karta tiqib ishlatsanglar ham bo'ladi. $359 bo'lyapti. Okalar, keyin yana xuddi shunaqa iPadlarimiz bor. Idealni yomkislari baland mana. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta bor. Bunaqa iPadlarimizdan 85, 93, 92, 100liklari bor. $349 dan sel qo'yamiz. $349 dan topa olmaysanglar, PUBG da 120 FPS ochadi. Holati idealni. Seklo bonusga yopishtirib beramiz. Chexolni arzonroq beramiz. Olib ketib maza qilib ishlatsanglar bo'ladi. PUBG da bemalol zavikgacha chiqsanglar bo'lsa kerak menimcha. Ushbu iPadlarda, xudo xolisa. Okalar, keyin M2miz bor. 128-91 yomkis. $599 qilib beramiz. M2 bilganlar biladi, juda ham kuchli iPad. Holatlari ham yaxshi. Hamma yoq ishlaydi. Face ID, True Tone'lari. Kimga face qo'yilgan menga? Xullas, menimcha men videoga otgan bolaning face qo'yilgan. Mana bu iPadimiz. $599 okalar. Bu ham 120 ochadi. Variantga iPadlarni chiqazib beramiz. Malika bozori 15-do'kon kelasizlar. Ushbu iPadlarni biz do'kondan sizlarga xudo xolisa variantga chiqazib beramiz. Faqat pasport boshlang'ich to'lov kerak. Pasportingizni tekshiramiz. Middan qarzdorlik bormi yo'q, chiqazib beramiz. Ish joyi, ofitsialniy ish joyi, ish joyidan propiska, uydan propiska, место жительства propiska, limit, payment, kartadagi оборот narsalar bizga umuman qizig'i yo'q. 3G deyishadi, o'shunaqa. Keyin M2miz bor, yana bitta PUBG o'ynali ham, bunda ko'rib turganingizdek, mana kolsosi ham bor. 128, 85,
Bunda manaligin feysim mana. Bunda mana feysim 1885. Korobka dokumenti bor, zaryadchilari bor. Buni narxini $569 qilib beryapman. Xudo xolisa ulgurib qolinglar. Ikkinchi M2mizni M4'imiz bor. Ana seriozniy okalarga, menga kuchlisi kerak deganlarga M4 bor, ikkita sikl. Atigi 2 marta zaryadka bo'lgan. 256 talik 100 korobkali. Ekranlari ham AMOLED. Full komplekt. Okalar, qora zaryadka shnuri, blok pitaniyalari, korobkalar, hamma narsasi bor. $850 dega berib beramiz. Ulgurib qolinglar. Undan ham kelishtirib beramiz. Do'konimizga kelsanglar, variantga ham qilib beramiz. Boshlang'ich to'lov bilan 12 oygacha ham qilib beramiz. iPadlar ko'pligini qaranglar, okalar. Men buni aytdim narxini $349. Keyin mana mana bor, okalar, katta. 12.9 zoomligi bor, 256 talik 2018. Korobka dokumenti bor, zaryadchiga bor. Magic Folio keyboard'i ham bor, okalar. Originalniy Apple klaviaturasi ham bor. Bonusga qo'shib beramiz. Narxini $469 qilib beramiz. Shunaqamidi? 469 bidi. $469 qilib beramiz. Okalar, esidan chiqib ketyapti. Ko'pligini iPadlar. Klaviaturasini ham xohlasanglar ko'rsataman mana. Bunday klaviatura. Apple original. Xo'sh, keyin buni 64 taligi bor. 91 yomkis. Korobka qo'shib beramiz o'zimiz sizlarga bunga. Bu ham 120 ochadi. Ko'rsatgan hamma iPad'im 120 ochadi. iPad 9 dan tashqari. Buni narxini $379 qilib beramiz. Dizaynli holatda turibdi bu ham. Faqat 64 talik. $100 ga arzon, okalar, $100 ga arzon. OLXda $500 sotishyapti. Xuddi shunaqa iPadlarni o'zim tekshirib boraman, ko'rib $500 sotishyapti. 256 taligini, 64 taligini. Biz sizlarga ulardan $100 arzonga qilib beramiz. Okalar, keyin M2miz ani 12.9 bor, 256 talik 91 yomki SIM kartali LTE. SIM kartani tiqolib maza qilib o'ynasanglar bo'ladi. Korobka dokumenti ham bor. Narxini $680 qilib beramiz. Okalar, ulguringlar. Korobka dokument 256 91 SIM kartali M2. Variantga chiqazib beramiz. iPadlarning ko'pligini qarab, ko'rsatib iPadlarni. Oxirgi iPadimiz, okalar, iPad Pro M1 bor. Mana chiqib ko'rsata qolaman. iPad Pro M1 92 256 korobka dokumentli 120 ochadi. Narxini $599 qilib beramiz. Variantga ham qilib beramiz, okalar. Mana shu xullas bizning telefonlarda, bizning iPadlarda mana bu yerda shuncha korobka bor, iPadniki. Qo'lga ko'rsatib ketdik. Mashincha bor, hali bundan yana bor, bitta shuncha. Mana bu yerda turibdi. iPadlarning korobkalari bor, ko'piniki. Do'konda 60 kun garantiya ham beramiz, variantga ham chiqazib beramiz. Sizlar bilan Mr. Ulug'bekda, okalar, kulma. Obuna bo'lib qo'yinglar kanalimizga. Pastda Telegram kanallari bor, o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Nomerlarimizga ham qo'ng'iroq qilib, bemalol buyurtma bersanglar bo'ladi. Agar naqdga olmoqchi bo'lsanglar, dastavka tekin, xud Nukusda burchagida turmaysizlarmi, okalar? Dastavkani tekinga qilib beramiz. Variantga olmoqchi bo'lsanglar, do'konimizga kelishinglar kerak. Sizlar bilan Ulug'bek bo'ldi. E'tiborli uchun rahmat, okalar. Podpiska bosib qo'yinglar.